To'ra kirdimi hozir bu bolacha? E, va keling, va keling, va keling, kichkintoy, va keling, va keling, va keling. Keling baqa, sizni videoga olamiz. Assalomu alaykum, xo'lay. Nevaralar qulluq bo'lsin. Mana shu xonadonga 4 yil oldin kelgan edim. Kelib mana, xudo xolasa, роддом dan olib chiqqan edim. Lekin adreslari esimda turibdi ekan. Sal esimdan chiqibdi-yu, adreslari esimda turibdi lekin. Otingiz nima edi? Otingiz nima edi? Nima edi? Muhammad Alimi? Nechaga kirdingiz? Ikki, to'rtga kirdingiz. To'rtga. Ikkiga kirdim deyapti. To'rtta bo'ladi. Man beshtachi. Beshga kirdim. O'zim olib chiqqanman va роддом dan bu bolalar. Mana katta bo'lishyapti, hayot o'tyapti. Akam mana yana harakat qilishyapti. Vaqt o'taverar ekan, aka. Ko'cha esimda turibdi-yu, man nari tomonga yurib yuboribman lekin. Mana ko'p yillik, xudo xolasa, oqibatlarimiz mana yorqin namunasi bo'ladi. Akam mana ikkinchi farzandlariga ham o'zim xizmatdaman.